guldastasiz 8 martni umuman tasavvur qilish qiyin ushbu kunda sovg'a qilingan gullar har bir ayolning yuzida tabassum yugurishiga sabab bo'ladi bugun biz toshkent gullaridamiz va ko'ramiz anor kartasi yordamida bu yerdan qanday ajoyib guldastalarni muddatli to'lov yordamida xarid qilishimiz mumkin qani ketdik <gül -dastasi> sakkizinchi mart uchun eng aktual gul lola ekanligi barchaga ayon ortiqcha gapga hojat ham yo'q toshkent gullaridagi ushbu 583 yuz ming so'm narxdagi guldastani siz anor kartasi yordamida 3 oy muddatli to'lov bilan oyiga bor yo'g'i 194 yuz to'qson mingdan xarid qilishingiz mumkin yaqinlaringizni quvontiring boshlig'ingiz yoki juda juda ham nozik ayolingizni qanday hayratga solishni bilmayapsizmi unda ushbu ajoyib kompozitsiya aynan siz uchun bahorning deyarli barcha gullarini o'zida jamlagan ushbu kompozitsiya barcha ayollarning ko'nglidan joy olishi aniq uning umumiy narxi 2 million so'm lekin anor kartasi yordamida siz uni 3 oylik muddatli to'lov bilan oyiga bor yo'g'i 666 ming so'mdan xarid qilishingiz mumkin sovg'a olayotgan insoningiz gullarning umri qisqaligidan charchiganmi unda ushbu nafis orkideya aynan sizlar uchun tabiiy go'zallikni haqiqatdan qadrlaydigan ayollarni orkideya befarq qoldirmasligi aniq toshkent gullaridagi uning narxi 918 yuz ming anor kartasi yordamida esa siz uni 3 oylik muddatli to'lov bilan oyiga bor yo'g'i uch yuz olti mingdan xarid qilishingiz mumkin u sizni kutib turibdi gullar ichida atirgul hech shubhasiz abadiy klassikadir golland gullaridan tayyorlangan ushbu guldasta esa eng qaysar ayolning ham ko'nglidan joy olishi tabiiy uning umumiy narxi 1 million olti ming anor kartasi yordamida esa siz uni 3 oylik muddatli to'lov bilan oyiga bor yo'g'i 562 yuz oltmish mingdan xarid qilishingiz mumkin bunday sovg'a e'tiborga arziydi anor kartasini anor bank uz saytida yoki maxsus qisqa raqam orqali buyurtma qiling va unumli xaridlarni foydali narxlarda amalga oshiring anor bank bilan hozir sotib oling keyinroq to'lang men esa onajonimni xursand qilaman